Assalomu alaykum. Men Ne'matjon va Mashhura Olimovna bugun sizlarga loto sport turlari interaktiv qo'llanma haqida ma'lumot beraman. O'yinning maqsadi bolalarni jismoniy tarbiya va sportga qiziqishlarini rivojlantirish, sport haqidagi bilimlarini mustahkamlash, qo'llarning mayda motorik ko'nikmalarini rivojlantirish. O'yin turli yosh guruhlari uchun mo'ljallangan. O'yinning tarkibiy qismlari 4 dona o'yin maydoni, 20 dona kartochkalar va 20 dona yopishtirgichlardan iborat. Bugun o'yinimizni olib borishda menga Sabina va Muhammadali yordam berishadi. Sabina, Muhammadali, o'yinga tayyormizmi? Ha. Unda o'yinimizni boshladik. O'yinda 2 nafardan 4 nafargacha o'yinchi ishtirok etadi. O'yinni borishida boshlovchi ishtirokchilarga bittadan o'yin maydonchasini tarqatadi. Bolajonlar, hozir sizlarga bittadan o'yin maydonchasi beraman. Muhammadaliga jamoaviy sport o'yinlari, Sabinaga esa qishki sport o'yinlari. Hozir sizlar ushbu o'yin maydonchalari va o'yin turlarini diqqat bilan kuzatib, esingizda saqlab qolishingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Muhammadali, diqqat bilan kuzatamiz. Bu yerda bola qanday sport turini bajardi, bu yerda qanday sport turini bajardi, xotiramizda saqlab qolishimiz kerak. Eslab qoldingizmi? Unda o'yin maydonchalaridagi kartochkalarni ajratib olaman. Hozir ko'rsatgan kartochkam qaysi sport turi ekanligini va qayerga joylashtirish kerak ekanligini topishingiz kerak. Boshladikmi? Bu kimni o'yin maydonchasiga tegishli? Sabinaniki. Sabina, bu qaysi sport turi ekan? Chana sport. Chana sporti. Demak, bu yerda bola nima uchyapti? Chana uchyapti. Demak, buni tegishli joyga joylashtirishimiz kerak. Barakalla. Bu kimni o'yin maydonchasiga tegishli? Meni. Muhammadalini. Muhammadali, bu qaysi sport turi ekan? Hokkey. Hokkey sport turi. Hokkey sport turi qayerda o'ynaladi, Muhammadali? Muz ustida. Muz ustida o'ynaladi. Barakalla. Demak, buni joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Muhammadali, xotiramizni ishga solamiz. Hokkey sport turi o'yin maydonchamizning qaysi qismida joylashgan edi? Chap tomonda pastda. Barakalla, chap tomonda pastda joylashgan edi. Endi navbatdagi kartochkamizni tanlaymiz. Bu kimni o'yin maydonchasiga tegishli? Meniki. Bu qaysi sport o'yinlari edi, Sabina? Qishki sport o'yinlari. To'g'ri, qishki sport o'yinlari. Bu qanday sport turi ekan? O'yin turlari bolalar uchun murakkablik qilganda pedagog tomonidan ishtirokchilarga yordam beriladi. Ushbu sport turimiz snowboard sport turi hisoblanib, bu sport turi bilan asosan qor ustida shug'ullaniladi. Shuning uchun ham bu sport turimiz qishki sport o'yinlari turiga kiradi. Eslab qoldikmi? Demak, bu kartochkamiz o'yin maydonchamizning qayerida joylashgan edi? Barakalla, Sabina. Sabina juda ham yaxshi eslab qolibdi. Navbatdagi kartochkani ko'rsataman. Bu kimni o'yin maydoniga tegishli? Muhammadaligi. Muhammadalini o'yin maydoniga tegishli. Bu yerda bolalar qaysi sport turini o'ynayapti, Muhammadali? Futbol. Futbol. Barakalla. Demak, futbol. Futbol. Demak, o'yin maydonchamizni
kartochkalar joylashtirilish joyida sport turlarining nomlari berilgan bo'lib, bolalar o'zlari tanishgan harflarni va tovushlarni ko'rinishiga qarab turib bilib olishlari mumkin bo'ladi. Boshlovchi o'yinning keyingi turida ishtirokchilardan o'zlari tanlagan sport turlari haqida hikoya qilib berishlarini so'raydi.